Yangi uy xarid qilishda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Yangi uy tanlashda ko'pchilik narx, joylashuv yoki dizayn kabi omillarga e'tibor qaratadi. Biroq eng muhim jihat qurilish kompaniyasining ishonchliligida hisoblanadi. So'nggi yillarda ko'plab xaridorlar firibgarlik qurboni bo'lib, mablag'ini yo'qotmoqda yoki sifatsiz qurilgan uylarga duch kelmoqda. Shuning uchun uy sotib olishdan avval qurilish kompaniyasining tajribasi, loyiha sifati va ishonchliligini tekshirish juda muhim. Dune Group qurilish sohasida ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan ishonchli kompaniyalardan biri hisoblanadi. Bashkent turar joy majmuasi ushbu tamoyillarga asoslangan holda qurilmoqda va xaridorlarga hamyonbop, ishonchli hamda sifatli xonadonlarni taqdim etadi. Qurilish jarayoni turkiyalik malakali mutaxassislar tomonidan boshqarilib, belgilangan muddatda to'liq yakunlanadi. Uy sotib olish uzoq yillarga mo'ljallangan muhim qaror. Ishonchli kompaniya tanlash orqali siz nafaqat sifatli va xavfsiz xonadon xarid qilasiz, balki sarmoyangizni ham to'g'ri yo'naltirasiz. Bashkent esa eng yaxshi tanlov. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizda ko'rsatiladigan raqamlarga murojaat qiling yoki sotuv ofisimizga tashrif buyuring.